Tuberkulyoz kasalligi dunyo bo'ylab 155 davlatda aniqlangan. Har yili 500 mingdan ortiq inson ushbu kasallikka chalinadi. Buning asosiy sababi esa chorvachilik, qorakolchilik, sut va go'sht mahsulotlari orqali yuqilishi aniqlandi. Bugungi ko'rsatuvimizda tuberkulyoz qo'zg'atuvchisini aniqlovchi diagnostik zardob ishlab chiqqan O'zbekistondagi birinchi olim bilan suhbatlashamiz. Men Yusuf Bekmal Polatovich, tibbiyot fanlari bo'yicha falsafa doktori. Respublika ixtisoslashtirilgan epidemiologiya, mikrobiologiya, yuqumli va parazitar kasalliklar ilmiy amaliy tibbiyot markazini ilmiy xodim bo'lib faoliyat ko'rsatmoqdaman. Ularga endi hozir brutsilyoz haqida gapiradigan bo'lsak, brutsilyoz kasalligi o'zi bu har xil a'zo va tizimlarni zararlanishi, ayniqsa tayanch harakat va asab tizimini zararlanishidan kechadigan ham organizmni allergik reaksiyasi bilan namoyon bo'ladigan kasallik hisoblanadi. Bu brutsilyoz kasalligi o'zi asosiy yuqish yo'llari bu asosan mollarni yaxshi pishmagan go'shtlardan, mollarni yaxshi shilinmagan sutlardan, qaymoqdan yuqish yo'llariga ega. Yana boshqa yo'llari bor. Asosiy eng ko'p yuqadigan yo'llari shu hisoblanadi. Bu kasallik nimasi bilan xavfli? Agar bu kasallikni o'z vaqtida tashxis qo'yilmay, asoratlarga olib keladigan bo'lsa, bu kasallik odamlarda, demak, erkaklarda ko'proq bepushtlikka olib keladi. Ayollarda esa homiladorliklarda bola tushish, bola tashlash xavfi yuzaga kelishi mumkin. Bu kasallik agar o'z vaqtida tashxis qo'yilmasa, tayanch harakatsiz bo'lmasa, ya'ni suyak bo'g'imlarda ko'p zararlanishi olib kelganligi sababli ko'proq bu surunkali shakliga o'tsa, bu odamlarda nogironlikka olib kelishi mumkin. Hozirgi kunda markazimizda brutsilyoz qo'zg'atuvchilarga qarshi polivalent diagnostik zardoblar yaratildi. Bu zardob bemorlarni gemokulturasidan ajratilgan brutsilyozlarni identifikatsiyasida yordam beradi. Identifikatsiya degan nima degani? Brutsilyozni bemor qonidan olib, ekib o'stirilgan brutsilyoz kulturasini aynan shu brutsilyoz egalligini aniqlashga yordam beradigan zardob hisoblanadi. Bu hozirgi kunda o'zimizda O'zbekiston bo'yicha bu zardob yo'q. Buni birinchi marta O'zbekistonda bizning markazimizda ishlab chiqildi. Bu hozirgi kungacha chet davlatlardan asosan Rossiya Federatsiyasidan olib kelinardi. Hozir bunga talab juda kuchli hisoblanadi. Asosan bu xavfli laboratoriyalarda ishlatiladigan diagnostik zardob hisoblanadi. Brutsilyoz qo'zg'atuvchilarga qarshi diagnostik zardob 2024 yil 14 iyul kuni Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi farmatsevtika mahsulotlar xavfsizligi davlat markazi tomonidan ro'yxatdan o'tkazildi va tegishli guvohnoma olindi. Brutsilyoz qo'zg'atuvchilarga qarshi polivalent diagnostik zardob hozir to'liq ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Hozirgi kunda bu diagnostik zardobimiz sanitariya epidemiologiya va jamoat salomatligi qo'mitasining Toshkent shahar va viloyat filiallarida ishlatilishi yo'lga qo'yilmoqda.